2022 yılda en çok satılgan top 10 ta smartfon modelleri bilan tanışamız. Mani hayratda qoldirgani ushbu ro'yxatdagi hamma yuqori o'rinlarga atiga ikkita kompaniyalar ega bo'lishgan. Top 3 talikni Apple kompaniyasining smartfonlari egallashgan. Bular iPhone 13, 13 Pro Max va 14 Pro Max modellari bo'ladi. Birinchi o'rindagi iPhone 13 modelidan Apple 2022 yılda deyarli 40 million dona sotishga muvaffaq bo'lgan. Liderlar ro'yxatidagi 4-chi va 10-chi o'rinlarni esa Samsung kompaniyasi qo'lga kiritgan. Ya'ni aynan o'zining Samsung Galaxy A13 va A03 modellari bilan. Qolgan hamma o'rinlarni esa o'sha iPhone'lar egallagan. Bular iPhone 13 Pro, iPhone 12, iPhone 14, iPhone 14 Pro va iPhone SE 2022 modellari bo'ladi. Siz qaysi smartfon modelidan foydalanasiz yoki qaysi smartfon modelini xarid qilmoqchisiz? Javobingizni kommentariy bo'limida qoldiring.